Ana kuni senga bir qiz haqida gapirdim-u. O'shani dugonasi edi u. Qo'lingizdagi bor pul bilan biznes boshlang. Yoki sherigingizga ayting, pul berib tursin. Yo, unaqa bo'lmaydi. Mana. Agar yaxshi qiz bo'lsa, shu bilan yashayver dedilar. Men senga bu ishlarni yurg'izib beraman, sen esa jara-jara pullarni olaverasan. Meni uyga sen olib bordingmi? O'zingiz qo'yardi qo'ymay. Ketvordingiz mashinaga o'tirib. Yo'q, men u yerda o'qimaganman. Aka, hammasini aytib berdi. Meni aldashga urinma. Tushundingmi? Shunchaki sizdan xavotir olyapman, dadasi. Xavotir olmagin. Yaqinda bu uydan chiqib ketamiz, zo'r uyga ko'chib ketamiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Ana undan kerak. Men nima tushunmaysan? Yo'q, xumor tutyapti. Bo'loqqa gapir. Bormayman. Voy. Nima aniga narsa yeb qo'ydimmi? Kecha rosa ko'payib ketdi-yu. Meni uyga sen olib bordingmi? Aka. Aka. Xulab qoldingizmi? Qayda? Hozir. Hozir. Bora. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yo'q. Anaqa. Tinchlik, tinchlik. Odam urvormadingmi ishqilib? Kuchi bo'lsa kerak aka. O'zingiz qo'yardi qo'ymay. Ketvordingiz mashinaga o'tirib. Rulga o'tirmaysizmi? Yo, yo deb surdingiz. Shunaqa degan. To'g'risi eslamadim. Rosa ko'payib ketibdi-da. Axir men sizga aytdim, ko'p ichmaysizmi? Ichvordingiz. Bo'pti. Tinchlikmi do'zi? Nima ishing bor menda? Anu. Bahodir ekan ko'rmadingizmi? Nimagadir bugun ko'rmadi. U manimcha ariza yozishga tayyorgarlik ko'ryapti. Nimaga? Yana qanaqa ariza? Nima, ketmoqchimi? Bilmadim. Kecha o'zi xonamga kirib, sog'lig'im ko'tarmayapti, bir pas dam olaman deb ketdi. Xo'p dedim. Endi o'tgan safar ketmagan bo'lsa, bu safar aniq ketadi. Tushunarli. Mayli aka. Qog'oz bosilgan jo'ng etdi. Mashina bo'ldim. Kelishuvimiz esingda? Esimda, esimda. Mayli, men boray. Bo'pti. Bora qol. Ko'rishamiz. Nafosat. Baribir bilganingdan qolmayapsan-a? Senga aytgandim-ku, qarorim qat'iy deb. Qolaversa, men boshqa ishga o'tdim. Hozir o'sha yerga ketyapman. Albatta, qaroringni hurmat qilaman. Lekin bilib qo'y. Bu yerning eshiklari san uchun doim ochiq. Rahmat. Hammasi uchun rahmat.
Balki yordamlashasan. Albatta. Rahmat. O'zim kuzatib qo'yaman. Qani yur. Xullas, oldin ham sizga aytgandim. Biz siz haqingizda ma'lumot olish uchun kimdir bilan bog'lanib turishimiz kerak. Ya'ni birorta yaqiningiz bilan. Nima deysiz? Mayli, doktor. Bu xabarni men o'zim aytmoqchiman. Uyimdagilarga. Mayli, xohishingiz. Lekin xabarni aytishingiz bilan bizga ham ularni raqamini berishingiz kerak. Men sizni tushundim. Yana oldingizga kelaman. Siqilmang. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Rahmat sizga, doktor. Salomat bo'ling. Nargiz? Kinaya. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tuzoqmisiz? Yaxshimisiz? Qanaqasiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Nima ishlar qilib yuribsiz? Shu 2-3 kundan beri holsiz yurgandim. Shunga ko'rikdan o'tayotgandim. Ha, yo'q. Issiqdan bo'lsa kerak. Bosh aylanish, ko'ngil aynish, bu uyqu kamligi hammasi menda ham 2 oydan beri takrorlanyapti. Ye? Balkim yangilik bordir akinaga? Yo'q. Qayerdan? Yuring xonamga gaplashib o'tiramiz. Siz bu yerda ishlamaysizmi akinaga? Bu yerga yaqinda keldim. Mayli akinaga, unda boshqa safar. Hozir izroyga bormasam erkin akam xavotir oladilar. Bo'ldi. Xo'p, mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Ko'rishamiz. Salomat bo'ling. Xayr, xo'p. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Aka, nima qiling? Choy, kofe? O'tir, o'tir. Bahodir aka nimaga ketdilar, tushunmadim. Axir menga hisobotlarni tayyorlab berishlar kerak edi. Adashmasam, sizni hujjatlaringizni menga tayyorlab ketgandilar. Nima yo'qliroq aytmaysan shuni? Qayerda turibdi? Xonalarga olib kirib qo'ygandim. Olib kelib beraymi? Shart emas. Sen ishingni qur, o'zim olaman. Xo'p. Rostdan ham homiladormikanman? Lekin Doniyor akam bilan yashamayotganimga salkam 2 oy bo'ldi. Menga qara, jo'ja xoroz. Indamagan sari haddingni oshma. Bu kompaniyaga mana qancha mehnatim singan bilasanmi? Sen o'sha paytda onangni qornida eding, ko'p karillamagin. Hurmat qilib gapirganimga o'zingdan ketma, xo'pmi? Yo'qsa bu yerdan dumingni tugama. Shunaqa deng. Qani, sizmisiz? Mana dumim tugadigan. Mayli. Xo'p, bemalol. Faqat mana bu flashkani ichidagi ma'lumotlarni ko'rib, ayolingiz sobiq keliningizga bo'lgan munosabatingizni
bilgandan keyin ahvolingiz qanaqa bo'lishini bir ko'rgim kelyapti. Iltimos, ungacha dumimni tugmay, ha? Bu video nima? Bitta nusxasini sizga, ikkinchi nusxasini esa uyingizdagilarga jo'natib qo'yaman. Xo'pmi? Oilaviy yig'ilib tomosha qilasizlar. Men maroqli tomosha tilayman. Maras. Onasi. Menga qara. Ana kundagi fleshka qani, shuni menga ber. Qanaqa fleshka? Xotin. Mani eshit. U fleshkaning ichida juda ham muhim hujjatlar bor. Firmani barcha noqonuniy kirim chiqimlari ko'chirilgan. U fleshka qaysidir davlat xodimini qo'liga tushsa, hammasi tamom, rasvo bo'ladi. Fleshka joyida. Agar siz mana shunaqa cho'zilib yuraversangiz, o'g'lingizni qamoqdan chiqarishga harakat qilmasangiz, men o'zim o'sha fleshkani kerakli joyga olib beraman. Esing joyida monasi? Nima deyotganingni tushunyapsanmi? U yerda meni imzolarim bor. Tushunyapsanmi axir? Bu kamida 10 yil degani. Ahmoq xotin, men ham Doniyorga qo'shilib qamalib ketaman. Men bilmayman fleshkangizni. Men sizni ogohlantirdim. Tezroq o'g'lingizni chiqarish uchun harakat qilsangiz qiling. Yoki bo'lmasam, men harakat qilaman. O'shanda adolat meni tushunadi. Gapirmaysizmi? Nimani? Axir, o'zing yozding-ku, gapim bor deb. Mayli, unda birinchi bo'lib, men gapiraman. Xo'sh. Sizga sovg'am bor. Uyingizni ko'rib qoling. Nimani rasmi bu? Nimaga o'xshayapti Erkin aka? Bilmasam. Hazillashyapsizmi? Rostdan tushmadingizmi Erkin aka? Shoshma. Men ota bo'lamanmi?
Ha, Erkin aka. Hazillashmayapsanmi? Nimaga hazillashaman? Romantikani dabdalasin chiqardingiz. Yo'q, hech ham. Apparatingiz aldamaydimi? Yo'q, hech unaqasi bo'lmaydi. Chunki ko'rinib turgan narsa bu bachadon bo'shlig'ida homila turibdi. Homilani hatto o'lchamlarini ham o'lchadik. Mana 1.5 santimetr 8 haftaga to'g'ri kelyapti. Bu 2 oyli. Hattoki mana yurak urishini tovushlarini ham o'lchadim. 160 so'rayapti. Qanaqa qilib bu vaqtgacha sezmaganman, bilmayman. To'g'ri savol. Bo'ladi, ba'zan sizda ham shunaqa o'zgarishlar bo'lib turgan bo'lsa kerak, shunga chalg'ib qolgansiz. Bo'ladi, bo'lib turadi bunaqa holat. Shuning uchun ham siz sezmagansiz. Necha yildan beri farzand ko'rmagandim. Ha, balki shunga o'sha sababi ham shu. Aslida sizda o'zgarishlar bo'lgan, har xil siz sezmagandirsiz. Bu narsa odatdagidek qabul qilib, siz yana e'tibor bermagansiz. Mana shuning uchun ham 8 haftalik 2 oylik homiladorsiz. Shunaqa. Rahmat sizga opajon. Voy, rahmat demang. Nimaga rahmat deysiz? Ikkalamiz bitta joyda ishlaymiz. Endi bundan buyon har doim meni ko'rigim nazoratimda bo'lib turasiz. Tez-tez uchrashib turamiz. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat. Ehtiyot bo'ling. Xo'p. Hozir. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Qalay bo'ldi ishlaringiz? Hal qildingizmi? Yo'q, hal bo'lmadi. Bu yuzalga qo'yish uchun propiskada hech kim bo'lmasligi kerak ekan. Namuncha davlatdan pul olish qiyin bo'lmasa? Ha, shunaqa qiyin. Shunaqa. Bo'ldi. Kredit olmaymiz. Nega olmaymiz? Qiyin narsa emas-ku boshqa joyga propiskaga o'tish. O'rtog'im uyi bor, o'sha yerga qo'yamiz. O'zi propiskada men borman. Aytgancha yana bir odam bor. Kim? Qaynonam. A uy sen nomingda bo'lsa qaynonangni chiqarib yuborsang bo'ladi-yu. Unda ertaga birga boraylik. Men bunaqa narsalarni uncha yaxshi tushunmayman. Xo'p, ertaga borib kelaman. Nima bo'lsa bo'ldi. Hammasini unutaman. Ertaga yo Doniyor kimga borib aytaman. Yo'q. Bugunoq aytishim kerak. Alo. Doniyor aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nafosat, yaxshimisan? Mazang yaxshimi? Rahmat. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Nega telefon qilyapsan? Nima, telefon qilishga haqqim yo'qmi? Yo, unaqa emas. Xohlagan vaqtingda telefon qilishing mumkin. Men shunchaki to'satdan telefon qilganingga tinchlikmikan dedim-da. Hozir qayerdasiz? Ishxonadaman. Hozir oldingizga boraman. Xalaqit bermaymanmi sizga? Yo, yo, kelur, bemalol. 10 daqiqada yoningizda bo'laman. Amaki, o'ngga qayrilmasdan to'g'ri yuravering. Mayli, xo'p. Adresni tushuntiraman. Oldiroq aytib qo'yarsiz. Aka, sizni ko'rganim yaxshi bo'ldi. Endi xonangizga kirmoqchi edim. Men bu hisobotlarni ko'rpaysiz degandim. Hammasini tayyorlab qo'ydim. Umid qilamanki, bu hisobotlarni o'zing tayyorlagansan. Albatta, bu nima deganingiz? Menga ishonmayapsizmi? Senga ishonaman. Lekin qolganligiga ishonmayman. Bunga qo'l qo'yib beraman, mayli. Bo'ldimi? Qo'l qo'yib berasizmi? Buni yuvish kerak unda.
Yo'q. Bugun emas. Hozir oldimga nafosat kelish kerak. O'h. Yarashyapsizlar-da oxiri. O'zim ham hayronman. Dabdurustdan kelaman deb qoldi. Mayli aka, unda sizga xalaqit bermang. Men xonamda bo'laman. Biror gap bo'lsa telefon qilarsiz. Bo'pti, xo'p. Erkin aka, birinchi bo'lib sizga aytdim, xursandmasmisiz? Nega xursand bo'lmayman? Men rostdan ota bo'lamanmi? Ha? Rostdan. Yes. Bilasanmi, men tasavvur ham qilmagandim bu narsani. Kutmagandim to'g'risi. Qachon doktorga borishga ulgurding? Hozir o'sha yerdan kelyapman. Zo'ru. Aniqmi? Qizmi, o'g'ilmi? Shoshilmasangiz-chi. Adashmayaptimi? Yo'q. Xayolimga hamma narsa kelyapti-da hozir. Xursand bo'lsiz bo'ldi. Nega xursand bo'lmayman? Mayli, unda men uydagilarga ham xabar bering, chunki birinchi bo'lib sizga aytdim. Ularning xabari yo'q. Xo'p. Alo, oyi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Hammasi zo'r. Oyi, sizga bitta zo'r yangiligim bor. Xo'sh, aytsam nima berasiz? A, o'zingiz ayting. Nima berasiz? A, xo'p, unda aytaman. Oyi, yaqinda siz nabirali bo'lasiz. Oyi, xursandmisiz? Qarang, qanaqa zo'r yangilik. Oy, rahmat oyi. O'zi bo'lmasam dadamga aytmayman, men o'zim aytaman, xo'p? Zo'r syurpriz qilib beraman. Xullas dadam ham nabirali bo'ladilar. Shunaqa yangilik, oyijon. Mayli, oyi bo'lmasa dadamga ismimiz qilib yozaman. Sunchini kartasini tayyorlanglar. Xo'p, mayli, xayr. Sizlarni yaxshi ko'raman. Kechirasiz. Doniyor Axatov xonalarini bilmaysizmi? Xo'jayinning xonalarimi? Ha. 2-chi etajda, 10-chi xonada. Yo'q-da. Aha, rahmat. Xo'p. Doniyor Axatov siz bo'lasizmi? Ha, mamma. Jinoyat qidiruv bo'limidan tergovchi Orifov bo'laman. Tinchlikmi? Sizga bir ikkita savollarimiz bor edi. Biz bilan idoraga borishingiz kerak. Savollaringiz bo'lsa, shu yerda beravering. Yo'q. Ortiqcha savol berib, o'zingizga muammoni ko'paytirmang. Idorada barchasini bafurcha gaplashib olamiz. Xo'p, yuring. Marhamat. Doniyor aka. Nafosat. Tinchlikmi? Nega siz olib ketishyapti? Hozir senga hech narsani tushuntira olmayman. Hammasi yaxshi. Bu yerda qanaqadir tushunmovchilik bo'lyapti. Men tez orada qaytaman. Xo'p. Aka bo'la qoling. Hozir. Vaqtimiz chegaralangan. Doniyor aka. Bir daqiqa. Yaqinda ota bo'lasiz. Men homiladorman. Nafosat. Rostdanmi? Nahotki.
hozir qo'ydimdan kechayotganini tushunolsak. Yaqqa yuring. Menga ham hozir bir daqiqa. Yuring. Chora ko'rishga majbur qilmang. Nega siz olib ketishyapti Doniyor aka? Keyin hammasini tushuntirib beraman. Nafosat. Men tez orada qaytaman. Xo'p, yuring dedim sizga, hurmatli fuqaro. Doniyor aka. Xayrli kech, mani jonkalarim, asarlarim. Yaxshimisizlar? Mana uxlashdan oldin o'zimga qarab, chiroyli bo'lib oldim. Baribir ming qisayam, ayol kishimiz. O'zimizga qarab yurishimiz kerak. Ko'pchilikda savol bo'lishi mumkin. Nimaga bu ko'rinmay ketdi degan. To'g'rimi? Biz demoqchi edim. Sizlarga eng qizig'ini aytsam, biz yangi biznes harakatidamiz. Bu biznesni boshida, ya'ni direktor degan nomi dokumentlarda mani nomim ketarkan. Lekin qanaqa biznes ekanligini men o'zim bilmayman. Qizig'a biz deganda kimni nazarda tutdingiz? Hali aytaman. Erizni biznesini davom ettirmoqchimisiz? Yo'g'a. Erimni bizneslari yopilib ketgan. Erizni sog'inman desinmi? Siz haqingizda gapiringmi? Shart emas. Bu senga yoqmaydi-yu baribir. Xullas, do'stlar. Menga yaqindan yordam bermoqchi bo'lgan odam. Mana bu kishi. Ismlari Jonibek. Salom. Bu mani eng yaqin do'stim. Biz xudo xolasa shu inson bilan birgalikda biznes boshlamoqchimiz. To'g'rimi? Ha bo'pti. Xayrli tun. Menga boshqa savolingiz yo'q shekilli. Keyingi prima efirda ko'rishguncha. Tinchlikmi, nima o'chirding? Tinchlik. E'tibor qilmang. Bergan savollari yoqmadi menga. Balki meni ko'rsatganing yoqmagandir ularga. Nimaga unaqa deysiz? Bilmadim, shunchaki. Shuncha yil kutgandik. Doniyor akamga yangilikni bunaqa aytaman deb o'ylamagandim. Keling, xafa bo'lmang. Hammasi yaxshi bo'ladi, xola. Xotiramay, akam albatta chiqadi. Qanaqasiga bunaqa ishlar bo'lishi mumkin? Odam urib yuborib sezmaydilarmi? Aka. Aka. Uxlab qoldingizmi? Qayda? Hozir. Hozir. Get to him.
bora. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yo'q. Anaqa. Tinchlik, tinchlik. Odam podam urvormadim ish qilib. Kuchu bo'lsa kerak. Sekin hayda. Xo'p, xo'p. Keni, siz hozir uyga boring. Akam, men o'zim chiqarishga harakat qilaman. Agar u yerdan chiqmasa-chi? Unda nima bo'ladi? Unaqa demang, chiqadi. Qayoqqa boray chiqmay. Keling, yaxshisi o'zim sizni uyingizga tashlab kelaman. Yo'q. Shart emas. O'zim ketaman. Aytgancha keni. Tabriklamoqchi edim. Eshitib xursand bo'ldim. Mana buni yangilik desa bo'ladi. Mayli, o'ylamang endi. Yomon narsani umuman o'ylamang. Kayfiyatingizni ko'taring. Rahmat. Xo'p, yaxshi edi o'g'lim. O'zingizni tanishtiring. Doniyor Axatovich. Tug'ilgan yilingiz, joyingiz? 1990-yil 31-iyul, Toshkent shahri. Kecha tunda chamasi 23:30 larda qayerda edingiz? Lekin bunaqa o'tirmaganimga ancha bo'ldi. Ancha bo'ldi. Sekin ehtiyot bo'ling. Mazza qildim. Bo'ldi aka, hamma qarayapti. Tinchlan. Lekin bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Lekin nafozatni yurish qara. Ana sekin. Mana mashinaga o'tirg'izib qo'y, men o'zim qaydayman. Unaqasi ketmaydi. Men hozir taksi chaqiraman. Yaxshiman. Shuning aka, hayda olmaysiz. Mashinani olib kel, o'zim qaydayman. Bo'ldi. Xo'p, de. Aka hozir. Mashinamni oldiga olib bor. Yur. Uyda edim menimcha. Davlat raqam belgisi 01 S255 DB Gentra avtomobili sizga tegishli. Ha. Menga tegishli. Biz yig'gan ma'lumotlarga qaraganda bu raqamli mashina kecha tunda odam urib yuborgan. Aytingchi, avtomobilingiz harakatlanish uchun kimlarga ruxsat bergansiz? Oila a'zolarimdan tashqari begona odam yo'q. Unda kecha mashinangiz kimda edi? O'zimda. O, menga qara. Nimaga gapni aylantiryapsan? Nima, odam urib ketib qochib ketmoqchimiding? Qochib ketsam hech kim topa olmaydi deb o'ylaganmiding? Mayli. Aybimni tan olaman. Lekin u odam tirik ish qilib. Bu boshqa gap. Hozircha tirik. Doniyor Axatovich, siz bir necha kun tekshiruv asosida hibsda ushlanasiz. Alo. Shef, bezda qilmadimmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gapiraver, nima gap? Kecha kechga yaqin Doniyor olib ketishdi. Nima? Kim olib ketadi? Bilmadim, davlat xodimlari. Sababini eshitmadim. Shunga ehtiyot bo'lishimiz kerakmi-kan deb telefon qilayotgandim. Mani eshit. Labe.
O'zim senga aloqaga chiqaman. Ha, xo'p. Yo'q-ku, Jinursin. Malohat. Malohat. Ola qol endi, ola qolsang-chi. Alo. Qayerdasan? Tinchlikmi, ko'chadaman, ish bilan chiqqanman. Menga qara onasi. Jinnilik qilma. Fleshkani qayerga olib ketyapsan? Voy, nima deyapsiz? Qanaqa fleshka? Hali bularni bor, topgan tukanini o'zlashtirib olib, o'zlarini ko'chada qoldiramiz. Nima ularni uyidan biron narsani o'g'irlab, keyin ko'chaga olib chiqib sotamizmi? Uy kimning nomida bo'lsa, shuni o'zi kifoya deb o'ylagandim. Xohlagan odamni chiqarib, xohlagan odamni qo'yadi deb o'ylabman deyman ham. Endi nima qilamiz? Shuncha yordam bersam ham, hozir men aybdormanmi? Mazurtda suv, Doniyorjonni menga ko'rsatmasga qiz yo'q. Xo'sh, nimaga? Lekin bugun o'zda klient topiladimi? Chiqib kutib qolmaymizmi? Siz imkon darajasida Doniyorni olib chiqishni o'ylang. Rahmat jonim. Qonis och qolgandir, a? Maqsay ham begana uyinda yuribdi. Tag'in har xil gapiga uchib, ishonib qolmagin. Alo. Sen o'zi bilan qayoqdan olasan? Qaliga bir gap boru. Uzumini yegin-u, bog'ini surishtirma deyishgan.